Bugungi darsimizda suyakning kimyoviy hamda hujayraviy tuzilishi haqida gaplashamiz. Demak, agarda suyakning kondalan kesimini olsak va bu yerga mikroskop ostida qarasak, suyak ikki qismdan iboratligini ko'rishimiz mumkin va birinchi qism bu suyakning matritsasidir hamda suyakning ikkinchi qismi bu suyak hujayralaridir. Suyak matritsasi o'z navbatida ikki qismdan iborat, ya'ni bu suyakning organik qismi hamda suyakning anorganik qismidir. Suyak hujayralari esa o'z navbatida 4 ta hujayraga bo'linadi va birinchi hujayra bu osteogen hujayra, navbatdagi hujayra bu osteoblast hujayra va keyingi hujayra bu osteotsit va so'nggi hujayra bu osteoklast hujayrasidir. Va ko'rib turganingizdek, har bir hujayrani oldida osteo prefiksi mavjud va ushbu osteo prefiksi ushbu hujayralarni suyak to'qimasiga taalluqliligini anglatadi. Va biz hozir birma-bir suyak matritsasi uning organik va anorganik qismini shu bilan birga barcha suyak hujayralarini birma-bir ko'rib chiqamiz. Demak, suyak matritsasidan boshlasak, keling bu yerga suyak matritsasi deb yozib qo'yamiz. Va yuqorida aytganimizdek, suyak matritsasi ikki qismdan iborat, ya'ni u organik qismdan iborat hamda anorganik qismdan iborat. Demak, suyak matritsasining organik qismi osteoiddan iborat bo'ladi. Osteoid bu oqsillar va kollagendan iborat modda desa ham bo'ladi. Oqsillar va birinchi tip kollagendan iborat modda. Va ushbu oqsillar hamda birinchi tip kollagen osteoidga elastiklikni bag'ishlaydi. Va ushbu elastiklikni siz xuddi o'chirg'ichga o'xshatishingiz mumkin. Agarda siz ushbu o'chirg'ichni olib, kuch ishlatib uni buksangiz, u qaytadan yana o'z shaklini egallaydi va shu bilan birga u doimiy o'z shaklini saqlab turishda ishtirok etadi. Va xuddi shunday osteoid ham suyakka elastiklikni bag'ishlaydi, ya'ni agarda yangi tug'ilgan chaqaloqlarning suyagini ko'rsangiz, ular juda ham elastik bo'ladi. Endi suyak matritsasining anorganik qismiga to'xtalib o'tsak, suyak matritsasining anorganik qismi esa gidroksi apatitdan iborat. Gidroksi apatit kalsiy fosfat tuzining minerali hisoblanadi va ushbu gidroksi apatit suyakka mustahkamlik hamda zichlikni beradi. Ya'ni vaqt o'tishi bilan uning suyaklari mustahkamlana boshlaydi va ushbu elastiklik xususiyati vaqt o'tishi bilan, ya'ni yosh o'tishi bilan elastik tomondan zich hamda qattiq mo'rt tarafga qarab o'zgaradi va shu sababli yoshi katta bo'lgan insonlarning suyagi mo'rt bo'lib qoladi va biroz nojo'yi harakatda sinishi mumkin, chunki ularda elastik modda, ya'ni organik modda anorganik modda bilan almashinadi. Yosh bolalarda esa aksincha ularda elastik modda ko'p bo'ladi va shu sababli ularning suyagi uncha-buncha narsaga sinmaydi. Demak, biz suyak matritsasini tuzilishi bilan tanishib oldik, ya'ni uning organik hamda anorganik tuzilishi bilan qisqacha tanishib oldik. Endi keling suyak hujayralari bilan birma-bir tanishib chiqsak va keling bu yerga suyak hujayralari deb yozib olamiz. Va birinchi navbatda osteogen hujayralardan boshlaymiz. Osteogen hujayralar juda yosh hujayralar hisoblanadi va ushbu osteogen hujayralardan keyinchalik osteoblastlar shakllanadi. Ushbu osteogen hujayralarning yana bir nomi mavjud, ya'ni ba'zi adabiyotlarda ushbu osteogen hujayralarni osteoprogenitor hujayralar deb nomlashadi. Ya'ni ular prekursor hujayralar qatori kiradi, ya'ni yuqorida aytganimizdek, osteogen hujayralardan osteoblast hujayralari differentsiatsiyalanadi. Endi keling osteoblast hujayralari haqida gaplashamiz.
Demak, osteoblast hujayralari endoplazmatik tor, Golgi kompleksi hamda ribosomalarga boy va ushbu organellalar osteoblast hujayralarini yuqori sintetik xususiyatga egaligidan, ya'ni ushbu osteoblast hujayralari ko'p miqdorda oqsillarni sintez qilishidan dalolat beradi va keling bu yerga ushbu oqsil sintezini yozib qo'yamiz. Oqsillardan tashqari osteoblast hujayralari yuqorida aytib o'tilgan kollagenni ham sintez qiladi va shu yo'l orqali suyaklarga elastiklikni beradi. Osteoblast hujayralarining oqsillariga osteopantin hamda osteokalsin oqsili kiradi va ushbu ikki oqsil osteoidni tashkil qiladi. Bundan tashqari osteoblast hujayralari fermentni ishlab chiqaradi va ushbu fermentning nomi alkanin fosfataza. Alkanin fosfatazaning asosiy vazifasi yuqorida aytib o'tilgan gidroksiapatitning sintezida ishtirok etishdir va shu yo'l orqali osteoblastlar oqsillar hamda kollagenni sintezi orqali ular suyak to'qimasini organik qismini sintez qilishda ishtirok etsa, fermentni ishlab chiqarish orqali anorganik qismni ishlab chiqarishda ishtirok etadi va vaqt o'tishi bilan osteoblast hujayralari osteotsit hujayralarga aylanadi. Va keling endi osteotsit hujayralari haqida gaplashamiz. Osteotsit hujayralari yetilgan suyak hujayralari hisoblanadi va agarda biz suyak to'qimasini ko'rsak, suyak to'qimasida osteotsitlar maxsus o'rindiqlarda yoki ko'lmakka o'xshash o'rindiqlarda joylashadi va ushbu o'rindiqlarning nomi lakunadir. Shu bilan birga osteotsit hujayrasi juda ko'p o'siqlarga ega va ushbu o'siqlar orqali osteotsitlar boshqa hujayralar bilan aloqada bo'ladi. Va so'nggi suyak hujayralari bu osteoklast hujayralaridir. Osteoklast hujayralari osteoblast hujayralariga qarama-qarshi ta'sir qiladi, ya'ni ular suyakni parchalashda hamda suyakni rezorpsiyasida ishtirok etadi. Va ushbu osteoklast hujayralarida maxsus ferment mavjud, ya'ni ushbu fermentning nomi tartrat rezistent kislotali fosfataza va ushbu fosfataza suyaklarda joylashgan minerallarni parchalashda ishtirok etadi va shu yo'l orqali suyak to'qimasini remodulyatsiya, ya'ni rekonstruksiya qiladi. Shu bilan birga osteoklastlar xuddi osteotsitlarga o'xshab lakunaning ustida joylashadi va ushbu lakunaning nomi haushipp lakunasi deb nomlanadi. Va keling ushbu haushipp lakunasini yozib qo'yamiz. Ya'ni osteoblast hujayralarining ham maxsus o'rindiqlari mavjud va ushbu o'rindiqlarning nomi haushipp lakunasidir. Demak, suyak to'qimasida ikkita bir-biriga qarama-qarshi jarayon, ya'ni suyak to'qimasining qurilishi hamda suyak to'qimasining parchalanishi ro'y beradi va bunda osteoklastlar suyak to'qimasini ichki tarafdan yemirib borsa, osteoblastlar tashqi tarafdan shakllantirib boradi va shu yo'l orqali suyak to'qimasi eniga ko'payadi va bundan tashqari osteoblastlar hamda osteoklastlar organizmda kalsiy almashinuvda ishtirok etadi, ya'ni agarda qonda kalsiyning miqdori kamayib ketadigan bo'lsa, bunda osteoklastlar faollashadi va ular suyak to'qimasidagi minerallarni parchalaydi va shu yo'l orqali qondagi kalsiy miqdorini oshiradi. Agarda qonda kalsiy miqdori kamayib ketsa, unda osteoblastlar faollashadi va ushbu alkanin fosfataza minerali orqali kalsiyni kalsiy minerali ko'rinishida suyaklarda depolaydi va shu yo'l orqali qondagi kalsiy miqdori kamayadi. Shunday qilib siz suyak hujayralari hamda suyakning organik va anorganik moddasi, ya'ni suyakning matritsasi to'g'risida qisqacha ma'lumotga ega bo'ldingiz.